Salom do'stlar, bu bizning oxirgi darsimiz. Bugun biz sizlar bilan reklamani qanday yo'llari bor ekani va reklama strategiyasini tuzish haqida aytib beraman. Reklamaning qanday yo'llari bor? Birinchi bu hashtag. Hashtagni birinchi ishlab chiqqan va qo'llagan bu Twitter ijtimoiy tarmog'i. Hashtagni panjara bilan belgilaymiz. Hashtag bu aynan shu hashtag ko'rsatilgan barcha publikatsiyalarni to'plama. Hashtagni ishlatishda ehtiyot bo'ling. Agar siz ko'p qo'llanilgan yoki spam hashtaglarni foydalansangiz, u sizning publikatsiyangizga salbiy ta'sir qilishi mumkin. Masalan, siz millionlagan obunachilar qo'llangan hashtagdan foydalansangiz, ularni orasida sizni publikatsiyangiz ko'rilmay qolishi mumkin. Agarda siz 20-30 dan ortiq hashtaglarni ishlatsangiz ham, Instagram bu holatda sizni akkauntingizni o'chirib yuborishi xavfi bor. Call to action yoki obunachini bir harakatiga yoki amaliy faoliyatiga chaqirish. Agar siz auditoriyangizni sevimlisiga aylansangiz, ularni biror ishga yoki harakatga chorlasangiz, darhol bajarishadi. Masalan, har bir postni oxirida call to action qo'shib keting. Like, kommentariya qoldirish yoki publikatsiyani boshqalar bilan bo'lishishga chaqirib keting. Backstage yoki sahna ortidagi ko'rinish. Obunachilarga sahna ortida nima bo'layotgani juda qiziq. Masalan, siz loyihangizni sahna ortida nima bo'layotganini ko'rsatsangiz bo'ladi. Masalan, komandaning hayot tarzi haqida yoki tadbirga qanday tayyorgarliklarni ko'rayotganingizni ko'rsatsangiz bo'ladi. Kommentariyalarni qoldiring. Boshqa ommabop akkauntlarga kirib, ularni publikatsiyalari ostiga o'ylantiradigan yoki ma'noli bir sharhlar, kommentariyalar qoldiring. Bunday sharhlar sizni akkauntingizga kirib, qiziqishni paydo qiladi. Barakalla, azamat yoki shunga o'xshash befoyda. Sharh haqiqatan ham qiziqarli bo'lishi kerak. Vzaimni piar yoki o'zaro piar. O'zingizga o'xshash auditoriyasi bor akkauntni topib, akkauntingizni reklama qilib berishga, siz ham ularni akkauntini o'z obunachilaringiz bilan o'rtoqlashishga chaqirib keting. Bu holatda biz bir-birimizni obunachilar orasida reklama qilgan bo'lamiz. Qatnashuvchilaringizga o'z akkauntlaringizni jamlayotamiz. Geometrikalar. Agar siz publikatsiyangizni yaqin orada joylashgan obunachilar bilan bo'lishishni istasangiz yoki mahalliy aholi o'rtasida auditoriya to'plashni istasangiz, unda geometrikalarni ishlating. Masalan, siz O'sh shahrida yashasangiz, unda publikatsiyaga O'sh shahrini belgilab qo'ying. Bunda geometrikalarni storiesdagi suratlarga yoki videolarga ham qo'ysangiz bo'ladi. Interesnaya lyudi yoki qiziqarli odamlar bo'limi. Qiziqarli odamlar bo'limiga o'tib, siz qiziq bo'lgan akkauntlarni qarab chiqing. Balkim sizda ular bilan umumiy qiziqishlaringiz bor bo'lishi mumkin. Agarda siz ularga obuna bo'lsangiz, ular ham sizga obuna bo'lishi mumkin. Qayta aloqa. O'z auditoriyangiz bilan fikr mulohazalarini o'rtoqlashib, savol-javoblarni o'tkazib turing. Masalan, sizni publikatsiyalaringizda ularga nima yoqyapti? Nima yoqmayapti? Yoki obunachilaringiz qanday kontentni ko'proq ko'rishni xohlashi bo'yicha savol-javob qilib qayta aloqa o'tkazib turing. Kommentariyalarga javob bering. Oddigina hatto postlardagi kommentariyalarga javob bermaslik. Siz publikatsiyalardagi kommentariyalarga javob qaytarish orqali obunachilaringizga sizning aloqaga bo'lgan qiziqishingiz ochiq ekaningizni sezdirib, obunachining sizga ishonchini orttiradi. Direktda siz shunchaki xat almashuvlar bilan cheklanmay, ovozli xabarlar, suratlar yoki videolarni ham jo'natib tursangiz bo'ladi. Unutmang, direktga kelgan savollarga doim tez javob berib turing, chunki hech kim kutishni yoqtirmaydi. Muntazamlik. Mirbek Atabekov yoki To'g'onoy Arzikiyeva bo'lmasangiz, unda 2 hafta ichida Instagramda mashhur bo'lish juda qiyin. Instagram muntazam va uzluksiz ish olib borishni talab qiladi. Kuniga kamida 1 yoki 2 publikatsiya
publikasiya chiqarib turishdi. Unutmang, Instagram statistikasi. Instagram statistika bizga publikasiyalarni samaradorligini ko'rsatib beradi. Masalan, sizning publikasiyangiz qancha like oldi, uni qancha odam ko'radi, u odamlar qaysi davlatlardan yoki qaysi shahardan, ularning yoshi qancha va ularni kim ekani haqida ma'lumot berib turadi. Instagram statistikasini ko'rish uchun siz o'z akkauntingizni biznes akkauntga o'tkazishingiz kerak. Trendlar Trendlar kelib ketadi. Bu narsa ularni ortidan etishimiz kerak degani emas. Agar siz tez sezib qolib, chiqqan trendni o'zingizni kontentingizga moslab publikatsiya qilib qolsangiz, unda bu yaxshi. Masalan, turli flash moblar bo'lishi mumkin yoki chaqiriqlar, challenge'lar bo'lishi mumkin. Agarda siz u trendni o'z kontentingizga bog'lab publikatsiya qila olsangiz, u holda bu zo'r. Reklama strategiyasini tuzish. Birinchi bu maqsadlarni belgilash. Siz SMM yordami bilan nimalarga erishishni xohlaysiz? Eng birinchi maqsadlarni yozib oling. Ular smart konsepsiyasiga mos kelishi kerak. Sizning maqsadingiz konkret bo'lishi kerak. O'lchab bo'ladigan bo'lish kerak va real erishib bo'ladigan bo'lish kerak. Loyihangizga bog'liq va ma'lum bir muddat bilan cheklangan bo'lishi kerak. Masalan, 3 oyning ichida ijtimoiy tarmoqdagi sahifamga 500 ming obunachidan to'plash. Ikkinchi, auditoriyani o'rganish. Esingizdami, biz o'tgan darsda auditoriyamizni o'rganganmiz. Kontent tayyorlashda ularning qiziqishlarini esdan chiqarmang. 3-chi, kontent rejasini tuzish. Esingizdami, ikkinchi darsda biz kontent rejasi nima uchun kerakligini o'tganmiz. Kontent rejasi tuzishda auditoriyangizni hisobga olib, matnlarni, suratlarni va postni, mavzularni yozib oling. 4-chi, endi esa bizning publikatsiya e'lon qilish tayyor. Do'stlar, biz sizlar bilan SMMni asosiy qismlari haqida ma'lumot oldik. SMM sizlarni loyihangizga yangi hamkorlarni yoki ko'ngilliliklarni yoki yana qo'shimcha resurslarni olib kelishda yordam beradi. Sizlarga uy vazifasi o'z loyihalaringizni tegishli reklama strategiyasini tuzib chiqing. Men sizlarga ishonaman. Sizlar ko'p like'larni, obunachilarni to'play olasiz. Men sizlarga omad tilayman. Agarda sizlarda savol bo'lsa yoki mendan maslahat olishni istasanglar, men bilan WhatsApp raqami orqali bog'laning. Sog' bo'ling do'stlar.